O'zbekiston Respublikasi prezidentining avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi 190-sonli qaroriga asosan Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan shahar tumanlar mas'ullari bilan hamkorlikda maktab va maktabgacha ta'lim muassasalari atroflarida avtomashinalar tezligini cheklash uchun radarlar, 546 yo'l belgilari va bu haqida harakat ishtirokchilarini ogohlantiruvchi belgilar o'rnatilib boshlandi. Shahar ko'chalari xalqaro yo'llarda tunda nur qaytarish xususiyatiga ega bo'lgan bo'yoqlardan foydalangan holda yo'l chiziqlari chizilmoqda. Piyodalarni xavfsiz va qulay harakatlanishi uchun piyodalar o'tish joylari barpo etilib, zamonaviy qiyofada qayta chizilmoqda. Ichki ko'chalar maktabgacha ta'lim muassasalari yaqinida sun'iy notekisliklar o'rnatish ishlari boshlab yuborildi. Viloyatda Vazirlar Mahkamasining 172-sonli qarori bilan tasdiqlangan yo'l harakati qoidalaridagi yangiliklar, o'zgarish va qo'shimchalarining mazmuni mohiyatini shaxsiy tarkibga va keng jamoatchilikka yetkazish borasida ham aytarli ishlar amalga oshirilib kelinmoqda. Masalan, maktab, maktabgacha ta'lim muassasalari, oliy ta'lim dargohlarida, bozorlar va aholi gavjum maskanlarida keng jamoatchilik e'tiboriga o'zgarishlar haqidagi buklet, pano va boshqa ko'rgazmali materiallar orqali tashviqot ishlariga jalb etilgan boshqarma ofitser xodimlari bir paytning o'zida shaxsiy tarkibning ham bu boradagi bilim ko'nikmalarini oshirish maqsadida o'quv seminarlari hamda xodimlarning xizmat hududining o'zida borib tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Inspektorlar xizmati davomida haydovchilarga qoidalarga kiritilgan o'zgarish va yangiliklar haqida ma'lumot ulashib kelmoqda. Boshqarma axborot guruhi xodimlari tomonidan ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar hamda bosma nashrlarda aholiga Vazirlar Mahkamasining 172, 173 va 212-sonli qarorlarining mazmun mohiyati targ'iboti muntazam yo'lga qo'yilgan. Bu borada yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi boshlig'ining ko'rsatmasiga asosan joylarda huquq buzarliklarining oldini olish, harakat xavfsizligini ishonchli ta'minlash, o'lim holatlarini keskin kamaytirishga qaratilgan reyd targ'ibot profilaktik tadbirlar tashkil etilmoqda. Bu kabi tadbirlardan biri Sho'rchi tumanida uyushtirilib, xodimlar tomonidan aholini yo'llarda harakatlanish madaniyati va ko'nikmasini oshirish, huquqbuzarlik sodir etganligi uchun jazo muqarrarligini anglab yetishlari va buning oldini olish uchun belgilangan qoidalarga rioya qilishlari kerakligi tushuntirilmoqda. Mol mülkünü, sıkan salamatlığını saklayış, havayla saklayış, saklayış.